Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mikroiqtisodiyot va makroiqtisodiyot fanining mikroiqtisod qismidan navbatdagi mavzuni ko'rib chiqamiz. Bugungi darsimizning mavzusi raqobatlashgan bozorda qisqa muddatli oralig'da firma foydasini maksimallashtirish va uning grafigi mavzusi hisoblanadi. Bu mavzuni 4 rejadan iborat holatda ko'rib chiqib o'rganamiz va bu aytish mumkinki, fanimizning eng asosiy mazmunini beruvchi markaziy mavzusi hisoblanadi. Ya'ni birinchi darsdan boshlab aytyapmiz, mikroiqtisodiyot fani korxona foydasini maksimallash usullarini o'rgatuvchi fan. Aynan bugungi mavzuda biz korxona foydasini maksimallash imkoniyatlarini ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Avvalo, mukammal raqobatlashgan yoki raqobatlashgan bozor tushunchasiga ta'rif berib olamiz. Biz bozor iqtisodiyoti yo'lini tanlagan ekanmiz yoki ixtiyoriy mamlakat bozor iqtisodiyoti asosida faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, bu raqobatlashgan bozorda intiladi. Raqobatlashgan bozorni 4 muhim belgisi bor. Demak, bunda sotuvchi va xaridorlar bozorda soni nihoyatda ko'p bo'ladi. Bu bozorga kirish va bozordan chiqish ixtiyoriy holatda cheklanmagan bo'ladi. Bozorda sotuvchilar birgalikda harakat qilish strategiyasini ishlab chiqmaydi va mustaqil harakat qiladi. Bozor subyektlari to'g'risida bozorda to'liq axborot olish imkoniyatiga ega bo'lgan bozorni biz mukammal raqobatlashgan bozor deymiz. Biz keyingi mulohazalarimizni raqobatlashgan bozor misolida ko'rib chiqamiz. Raqobatlashgan bozorda umumiy daromad ma'lum miqdordagi ne'matni sotishdan olingan daromadga teng bo'ladi. Ya'ni mahsulot miqdorini uni narxiga ko'paytirsak, umumiy daromad kelib chiqadi. Inglizcha total revenue so'zlarini qisqartmasdan TR harflari bilan belgilaymiz va shu formula bilan hisoblaymiz. P ko'paytirilgan Q bu yerda narxni ishlab chiqarish hajmiga ko'paytirish orqali osongina topiladi. Daromad sotilgan mahsulot miqdoriga albatta bog'liq. Qancha ko'p mahsulot ishlab chiqarib sotilsa, shuncha daromad oshib boradi. O'rtacha daromad kategoriyasini ta'riflaymiz. Sotilgan bir-birlik mahsulotga to'g'ri keladigan daromad va quyidagicha formula bilan aniqlanadi. Demak, umumiy daromadni mahsulot miqdoriga bo'lamiz va shu hozirgi mulohazalardan kelib chiqqanimizda bu o'rtacha narxga teng bo'ladi. Demak, o'rtacha daromad bozordagi shu tovarni narxiga teng bo'lgan holatda ko'rib chiqyapmiz. Chekli daromad kategoriyasini ko'ramiz. Chekli daromad inglizcha marginal revenue so'zlarini qisqartmasdan MR harflari bilan belgilaymiz va qo'shimcha bir-birlik ne'matni sotish natijasida umumiy daromadni o'sgan qismi sifatida soddagina ta'riflaymiz. MR bilan belgilangan chekli daromadni ayrim soddalashtirishlardan keyin bu bizning shartlarimizga ko'ra bu yerda ham bozordagi o'rtacha narxga tengligini ko'ramiz. Demak, raqobatlashgan bozorda talab chizig'i va o'rtacha chekli daromadlar chizig'i bilan ifodalanadi. Grafikka e'tibor beradigan bo'lsak, ma'lum P0 narxdagi tovarni talab chizig'i qizil rangdagi to'g'ri chizig'idan iborat bu yerda va xuddi shu hozirgi mulohazalarimizda kelib chiqib, o'rtacha daromad ham, chekli daromad ham shu chizig' bilan ustma-ust tushadi, mos keladi. Va mana eng asosiy joyiga keldik. Mavzuni ham, fanni ham. Qisqa muddatli oralig'da firma foydasini maksimallash grafigi. E'tibor bering, bu yerda ikkita grafik birlashtirilgan holatda pastki va yuqori qism grafiklar bir-biriga bog'liq. X o'qimiz o'rnida mahsulot miqdori bo'lgan Q bilan belgilanganmiz va Y o'qini o'rnida xarajat, daromad, foyda kategoriyalari belgilangan. Umumiy daromad hozirgina ta'riflagan kategoriyamiz sariq rangdagi iborat to'g'ri chiziqda o'suvchi ko'rinishda grafigi chizilgan. Bu mana ishlab chiqarilgan mahsulot hajmiga proporsional ravishda oshib boryapti. Ishlab chiqarish xarajatlarini umumiy xarajat shaklini o'tgan mavzuda ko'rganmiz. Qizil rangdagi chiziqda grafik aks ettirilgan va mana shu ikkala grafikni bitta chizmaga joyladik. E'tibor beradigan bo'lsak, mahsulot ishlab chiqarish hajmi 0 dan boshlab o'sib borib, Q1 hajmiga yetguncha ishlab chiqarish xarajatlarini qizil rangli grafigi umumiy daromad grafigidan yuqorida turibdi. Ya'ni biz foydani hisoblamoqchi bo'lib,
umumiy daromaddan, umumiy xarajatdan ayirganimizda manfiy qiymatlarga ega bo'lamiz. Yana ham aniqroq aytsak, korxona zarar bilan ishlash holatini kuzatamiz. Va mana shu holatda pastki qismdagi grafikka e'tibor bersak, minus P bilan belgilangan holatda bizga nimani korxonani zarar bilan ishlayotganini, ya'ni 0 qiymatdan pastki joyda joylashganini ko'ramiz. Endi mana ishlab chiqarish hajmi oshib borib, kubur hajmiga yetganda asta-sekin umumiy daromad grafigi umumiy xarajat grafikidan yuqoriga chiqdi va oshib farqi oshib bormoqda va shartli ravishdagi Q2 nuqtaga kelganda eng katta MN oraliqqa teng bo'lgan foydaga teng bo'lgan holatni ko'ryapmiz va mana shu maksimal foydani bildiruvchi Q2 shartli ravishdagi hajmda korxona foydasi maksimal qiymatga keladi. Q3 hajmiga kelganda yana aksincha ishlab chiqarish xarajatlari umumiy daromaddan ko'ra yuqoriga oshib ketyapti va yana korxona asta-sekin foydasi pastga qarab, nolga qarab tushyapti. Shu ikkita kritik nuqta belgilangan bu yerda A, D nuqtalari ishlab chiqarish hajmining kritik nuqtalari deb aytamiz. Endi albatta doim haligi foydani maksimallash shartini so'ralganda faqat grafik usuldan emas, oddiy so'zlar, boshqa bir yordamchi vositalar yordamida osongina ta'riflash mumkin va foydani maksimallash grafikini so'z bilan ifodalaganda quyidagi shakldan foydalanamiz. Demak, chekli daromad bilan chekli xarajat bir-biriga teng bo'lganda korxona foydasi maksimal darajaga yetadi. Yoki formula bilan MC teng MR, ya'ni marginal cost, marginal revenue, chekli daromad, chekli xarajat. Endi xuddi shu mulohazalarni biz hozir raqobatlashgan bozorda ko'rib chiqqan bo'lsak, keyingi mana monopol bozorda, oligopol bozorda ham keyingi mavzularda ko'ramiz. Shu shart, ya'ni shu foydani maksimallash sharti o'rinli bo'lib qoladi. Mana shu MR teng MC shartini bilish bu mikroiqtisodiyotni o'rganishning asosiy mazmunini tashkil etadi. Endi mana shu grafiklarni yana ham bir-birini tushuntiruvchi holatini birgalikda ko'rib chiqamiz. O'tgan safar ko'rgan ishlab chiqarish xarajatlarining bir necha shakllari bu yerda aks ettirilgan. Demak, MC marginal cost chekli xarajat, ATC o'rtacha umumiy xarajat, AVC o'rtacha o'zgaruvchan xarajat va hozirgina ko'rgan narx, o'rtacha xarajat va o'rtacha daromad grafiklari bitta D talab chizig'idan iborat. Shtrixlangan yuzalar ko'ryapmiz grafikimizda va mana shu qizil rangli grafikda S, ya'ni taklif chizig'ini ham belgisini qo'yyapmiz. Foyda albatta narxdan o'rtacha umumiy xarajatni ayirib turib, mahsulot miqdorini ko'paytirish orqali aniqlanadi va mana shu grafiklarda foydani yo'qotilishi nuqtasigacha bo'lgan joyda e'tibor bering. Q1 dan Q yulduzchagacha bo'lgan hajmda ishlab chiqarish tashkil qilinganda foyda mana shu yo'qotilish hajmi shtrixlar bilan grafikda belgilangan va aksincha Q2 dan Q yulduzchadan Q2gacha oralig'ida foydani yo'qotilishi bu grafikda tasvirlangan. Demak, Y nuqtada shu hozircha xarajatlar va foydasini kesishgan nuqtasi sifatida ta'riflaymiz. Raqobatlashuvchi firmani qisqa muddatli oraliqda yo'qotishlarini quyidagi grafik yordamida o'rganib chiqamiz. Demak, bu yerdagi grafiklar yana chekli xarajat, o'rtacha xarajat, o'rtacha o'zgaruvchan va chekli xarajatni hozirgi grafiklari keltirilgan. Shtrixlangan to'g'ri-to'g'ri burchak yuzasi bizda qisqa muddatli oraliqda korxonani yo'qotishlari, ya'ni zarar ko'rib ishlash miqdorini bildiradi. Bu kesishmalarni mazmuniga e'tibor beradigan bo'lsak, e'tibor bering, eng pastki nuqtaga o'tgan joylariga mos kesishmalari olingan. Yana shu deyarli grafikda ko'ramiz. Endi zararsiz ishlash nuqtasi va yopilish nuqtasini tasvirlangan nuqtalarga e'tibor berishlaringizni so'raymiz. A, B nuqtalaridagi kesishmalar orqali biz korxonani ishlab chiqarish hajmiga bog'liq holatda faoliyatini davom ettirishda kuzatilishi mumkin bo'lgan chegaraviy nuqtalarni ko'ramiz. Ya'ni B nuqtaga mos
joyda ve shungacha bo'lgan hajmda ishlab chiqarish tashkil etsa korxonani ishlashini mazmuni bo'lmaydi, ya'ni yopilishi kerak. Aksincha A nuqta bo'lsa bu korxonani zararsiz ishlash, foydaga o'tishni boshlash nuqtasi bo'ladi va maksimallash nuqtasini avvalgi grafiklarda sizlar bilan ko'rdik. Raqobatlashuvchi firmani qisqa muddatli oraliqdagi taklifi aynan shu chekli xarajat grafikigini bir qismiga mos tushadi. To'g'ri chizig'idan iborat bo'ladi. Bizda qalinlashtirilgan qizil rang bilan berilgan va mana shu grafikdan biz ko'rishimiz mumkinki, taklif chizig'i shu chekli xarajat grafikiga ma'lum bir qismdan keyin albatta mos tushadi. Mana shu holatda firma maksimal foydani ta'minlagan holatda ishlab chiqarishni tashkil etishi tavsiya etiladi. Quyidagi jadvalda ko'rib chiqamiz. Demak, raqobatlashuvchi firmani maksimallashtirish hajmi shu o'zgaruvchan xarajatni o'zidan berilgan bo'lsa, boshqa hamma turdagi daromad xarajat ustunlarini to'ldirish imkoniyatiga egamiz. Demak, ishlab chiqarish hajmi 0 dan 10 gacha bo'lgan korxona misolini ko'ryapmiz. 0 degani albatta korxona ishlamayapti, mahsulot ishlab chiqarmayapti. Lekin umumiy xarajat bor. Bu o'tgan safargi darsimizdan mulohaza qilishimiz mumkinki, bu o'zgarmas xarajat. Ya'ni ishlamaganda ham sarflanadi. 100 birlikka teng va keyingilarida 1 birlik, 2 birlik va hokazo 10 birlikgacha mahsulot ishlab chiqarganda o'zgaruvchan xarajatni birliklari shartli ravishda keltirilgan. Bu ikkalasini qo'shish yordamida va hozirgi boshlang'ich shartdagi mahsulotni 131 ming so'mlik hajmdagi shu maksimallashtirish hajmini ko'ramiz va quyidagi jadvalni birgalikda to'ldirilgan holatini kuzatamiz. Jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak, boshlang'ich ma'lumot asosida to'ldirilgan. Mana 100 o'zgarmas xarajatga teng ustun boshdan oxirigacha o'zgarmayapti. Ikkinchi ustunda ikkalasini qo'shish natijasida umumiy xarajat TC kelib chiqyapti va 131 ming so'mlik hajmdagi mahsulotni bir-birligini hajmidan kelib chiqib umumiy daromad kategoriyasi to'ldirilyapti. Va mana shu boshlang'ich ma'lumotlar asosida ko'rishimiz mumkinki, eng asosiy bo'lgan, ya'ni yalpi foyda, yalpi zarar ustunimiz eng maksimal holatga mana 9 birlik mahsulot ishlab chiqarganda 299 birlik foydaga erishgan holatda ta'minlanyapti. Mana shu korxonani faoliyat ko'rsatkichlarini hammasi o'zaro bir-biriga bog'liqligini tasdiqlaydi. Demak, mana shu mulohazalar asosida mustaqil o'rganishga harakat qilsak bo'ladi. Quyidagi misolda mustaqil o'rganishga va yetishga harakat qiling. O'quv qurollar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan firma ruchka ishlab chiqaryapti. Agar firmaning xarajatlar funksiyasi TC 900 plus 0.1 Q kvadratga teng bo'lsa, Q ruchkaning miqdori tushunarli. Bir dona ruchkani bozor narxi 100 so'm deb parast qilsak, firma foydasini maksimallashtiruvchi mahsulot ishlab chiqaruvchi hajmini aniqlang. Hozirgi aytilgan mulohazalar asosida oson yechimga kelish mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomatlik tilayman hammangizga.